Assalomu alaykum hurmatli mijozlar. Bugun biz sizlar uchun bir kunning o'zida 4 ta texnikaga super skidka, ya'ni juda ham katta chegirmalar e'lon qilganmiz. Men sizlarga bu skidkalarni birma-bir tushuntirib o'taman. Hurmatli mijozlar, birinchi bu bizning skidga tushgan texnikamiz L330 FM bo'ladi. Bu pogruchkamiz 2,1 metr kub kovush ob'emiga ega bo'ladi va buni Mostar juda ham baquvvat ishlab chiqarilgan, ya'ni 3 kubmetrli pogruchklar bilan почти bir xil ishlatilgan anchagina baquvvat ishlarni anchagina unumdor qiladi. Hozir bizda ikkinchi skidga tushgan texnikamiz XC936 pogruchkamiz bo'ladi. Buni ham kovush ob'emi 2,1 lik bo'ladi. O'rtoqlar, bu ixchamligi bilan anchagina sizlarning ishingizda qo'l kelishi mumkin bo'ladi. Sizlar buni bemalol bizdan kelib xarid qilishingiz mumkin. O'rtoqlar, 3-skidga tushgan texnikamiz bizda LV550 FM bo'ladi. Bu 3,2 kubmetr kovush ob'emiga ega bo'lgan pogruchkamiz hisoblanadi. O'rtoqlar, oxirgi skidga tushgan texnikamiz bu orqamda turgan ekskavator pogruchka bo'ladi. Bu texnikamiz xalqona tilda ko'pchilik chayonan deb ataydi, lekin bizda eng moshnisi turibdi. Buni narxi juda ham katta skidga tushgan o'rtoqlar. Sizlar buni anchagina manfaatli narxlarda xarid qilishingiz mumkin. Buning uchun pastdagi nomerlarga aloqaga chiqamiz yoki bo'lmasa, direktdan bizga murojaat qilishingiz kerak bo'ladi.